Buddizm dini dastlab qaysi davlatda paydo bo'lgan? Hindiston. To'g'ri. Qaysi uglevod uzum shakari deb ham ataladi? Uglevod? Bilmadim. Glyukoza. A, glyukoza. Oybekning avtobiografik asarining nomi nima? Navoiy bo'lsa kerak. Bolalik. Yo'q, Bolalik, a, to'g'ri. bolalik, Navoiy haqidagi asar, a? Quyosh sistemasidagi 6-sayyoraning nomi nima? A, Neptun. Yo'q. Uran. Neptun? Yo'q. Yo'q, Merkuriy bo'lsa kerak. Yo'q. Yettinchi sayyora. Yupitermi? Yo'q. Saturn. Saturn, to'g'ri. Ot ham emas, eshak ham emas, ammo ularga juda yaqin. Tuya. Yo'q. Bilmayman. Ertaklarda ham juda ham ko'p eshitganmiz. Xachir. Xachir. Unaqa narsa bilmasdim. Banan, kivi, ananas mevalari qaysi turkumga kiradi? Citrus. Citrus. Sitrus, to'g'ri. Bahor raqs ansambli qaysi mashhur raqqosaga tegishli asos solgan? Parizodami? Kim edi? Muqaddam, nima edi? Turg'un. Ha, Xullas, Turg'unboyeva. o'sha Turg'unova. Mukarram Turg'unboyeva. Mukarram To'g'ri. Turg'unboyeva.